Dengiz orqali yuk tashish eng qadimiy va eng arzon transport vositalaridan biri. Dunyo savdosining 80% dan ortig'i ayni dengiz transporti orqali amalga oshiriladi. Lekin u qanday ishlaydi? Dengiz transportining afzalliklari va kamchiliklari nimada? Bugun shu haqida gaplashamiz. Dengiz transportining asosiy turlari konteyner kemalaridir. Eng mashhur transport turi standart konteynerlarda har xil yuklar tashiladi. Tankerlar suv mahsulotlari, ya'ni neft, gaz va kimyoviy moddalar tashish uchun mo'ljallangan kemalar. Bu carrier don, ko'mir, rudalar kabi hajmli mahsulotlarni tashiydigan kemalar. Ro-ro kemalari avtomobillar, texnika va boshqa g'ildirakli yuklarni tashish uchun ishlatiladi. Dengiz transportining afzalliklari: arzonligi havo transportiga nisbatan 5-10 baravar arzon. Ko'p yuk tashish imkoni. Bitta kema minglab tonna yukni tashiy oladi. Har qanday mahsulotni tashish mumkin. Mayda tovarlardan tortib og'ir sanoat mahsulotlarigacha. Dengiz transportining kamchiliklari esa yetkazib berish vaqti uzoq. O'rtacha 30-60 kun ketishi mumkin. Ob-havo ta'siri bo'ron yoki dovul transport kechikishlariga sabab bo'lishi mumkin. Bojxona va hujjatlar havo transportiga qaraganda ko'proq rasmiyatchilik talab etiladi. Dengiz orqali yuk tashishda nimalarga e'tibor berish kerak? Incoterms 2020 qoidalarini bilish, FOB, SIF, X-Works kabi tushunchalarni tushunish muhimdir. Yuk sug'urtasi yuk yo'qolish yoki shikastlanish xavfidan himoya qiladi. Port va bojxona jarayonlarini hisobga olish, qaysi mamlakatga yuk yetkazilayotgani muhimdir. Agar siz katta hajmdagi yukni arzon narxda tashimoqchi bo'lsangiz, dengiz transporti eng yaxshi tanlov. Lekin vaqt masalasini ham hisobga olish kerak.